حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. دكتور نايك، siz bilan uchrashish va savol berish men uchun ulkan sharaf. Peace TV'dagi barcha dasturlaringizni ko'rib boraman. Ismingizni bilsak bo'ladimi? Ha, ismim Mahesh. Mumbai universitetida falsafa bo'limida doktorantman. Savolim ilm-fanga oid. Men islom dinida ruhning ahamiyati qandayligini bilmoqchiman. Ma'lumki, ko'plab hind falsafalarida ruh va ong boshqa-boshqa narsa ekanligi aytiladi. Ammo g'arb falsafasi bu ikkisini bitta deb hisoblaydi. Mening birinchi savolim, islomda ruh qanday tushuniladi? Ikkinchi savolim esa, ruhning tana bilan qanday bog'liqligi bor? O'limdan so'ng ruh tanani tark etsa, u holda ruhga nima bo'ladi? Savolim shulardan iborat edi. Rahmat. Birodarimiz Mahesh yaxshi savol so'radi. Xo'sh, islom dinida ruh qanday tushuniladi? Ruhning tana bilan qanday bog'liqligi bor va o'limdan so'ng ruhga nima bo'ladi? Asosan shular to'g'rimi? Ha. Ruh masalasiga kelsak, ruh inson tanasining asl mohiyatidir. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo yaratgan mahluqotlari ichidagi eng murakkabi. Inson asl ruhdan iborat. Hatto o'limdan keyin ham ruh mavjud bo'laveradi. Endi ilm-fanga kelsak, ilm-fan ruh haqida gapira olmaydi. Ilm-fan ruhning asl mohiyatini anglay oladigan darajaga hali yetib kelgani yo'q. Ammo bir qancha izlanishlar qilindi. Ya'ni insondan boshqa har qanday mavjudot o'lganida uning tana vaznida hech qanday o'zgarish sezilmadi. Ammo inson o'lganida ma'lum darajada vazn yo'qotishi ma'lum bo'ldi. Bu shuni anglatadiki, demak, o'limdan so'ng inson tanasi nimanidir yo'qotadi. Ammo ilm-fan hali beri ruhni tahlil qila oladigan darajada emas. Aytganimdek, ruh inson tanasining asl mohiyat hisoblanadi. Shuningdek, Qur'oni Karimda Oli Imron surasi 185-oyatda Alloh taolo aytadi: "Har bir jon o'lim sharbatini totguvchidir." Bu dunyo hayoti oxirat uchun bo'ladigan sinovdir. Alloh taolo Mulk surasi 2-oyatda yana aytadi: Alloh sizlarning qaysilaringiz amalda yaxshiroq ekanini sinash uchun o'lim va hayotni yaratgandir. Ya'ni bu dunyo sinov hayotidir. Va har bir jon o'limni albatta totib ko'radi. Insonga o'lim kelganida ruhi tanadan chiqadi. Ammo savol-javob kunida qayta tirilganida bu dunyoda qilgan yaxshi va yomon amallariga ko'ra Maliki Yawmiddin, ya'ni hisob-kitob kunining yolg'iz egasi bo'lgan Alloh insonni yo jannat bilan yo jahannam bilan mukofotlaydi. Shunday ekan, ruh faqat tark etadi, o'lmaydi. Ruh o'limni bir bor totib ko'radi xolos. Ruh va tana birlashuvidan esa inson hosil bo'ladi. Ammo qiyomatda tana yangidan berilib, ruh kirgiziladi. Va dunyoda qilgan amallariga ko'ra yo jannat yo jahannamga hukm qilinadi. Umid qilaman, savolga javob berdim. Ruh va ong bitta narsami? Birodarimiz ruh va ong bitta narsami deya savol so'radi. Yo'q, ong bu mafhum narsa. Agar sizdan ongingiz qayerda deb so'rasam, balki miyamning ichida dersiz. Ammo ong mavhumdir. Insonlar ba'zan bir-biriga "Senda ong bormi o'zi?" deydi. Ba'zilar esa "Ha, ongim miyamning ichida" deb o'ylaydi. Ammo ruh va ong bitta narsa emas. Ong ham, aql ham mavhum. Men ham ong asli qayerdaligini bilmayman. Lekin ba'zan ong deganda xayolimizga miyamiz keladi. Ammo ong mavhum tushuncha. Umid qilamanki, savolingizga javob berdim. Rahmat. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وسندن روح حقد سورارلر روح رب منين إشدر سيزجي جدا آز إلم بيرلغندر ديب آيت إسراء سورة 85 آيات